Salom dostlar, sizler bilan Uz Android. Bugün biz sizlarga juda ham qiziqarli va kerak bo'lgan programmalardan biri Watch Out degan programmani ko'rsatib o'tamiz. Ushbu programmamizni bizning veb saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida selkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Qani unda boshladik. Hozir ushbu programmani sizlar bilan birgalikda ishlatib o'tamiz. Ushbu programma yashirincha suratga oladi. Masalan, sizning telefoningizni kimdir ochmoqchi bo'lsa, o'sha shaxsni suratga olib oladi. Xo'sh, programmani ochamiz. Programmani ochganimizdan so'ng mana ko'rsatib turibdi, aktivatsiya qilishimiz kerak administratordan, ya'niki administratordan выключить qilib qo'yamiz. Xo'sh, разрешить. Mana bo'ldi, bu yerda parol so'rayapti. Birorta bir parolni qo'yib qo'yishimiz kerak. O'zimizni yodimizdan chiqmaydigan, xohlagan birorta bir parolni qo'yamiz va pastga yana qaytarib o'sha parolni yozib qo'yamiz. Va OK tugmasini bosamiz. Mana azizlar, bo'ldi, juda ham oson programma bu. Xo'sh, mana bo'lgandan so'ng telefonni hozir blokka qo'yib, rasm tushirib ko'ramiz. Ya'niki blokni ochgan zahoti xo'sh suratga oladi. Agar telefoningiz kodlanmagan bo'lsa ham zastavka blokni ham ochadi. Masalan, kod qo'yilmagan bo'lsa ham zastavka blok grafika bo'ladi. O'shani ham ochgandan so'ng ham bu rasmga tushirib oladi. E kodni teraman deb ko'rsa ham rasmga tushirib oladi yashirincha. Hozir sinab ko'ramiz buni. Mana azizlar, mana shu zahoti o'zi rasmga tushirdi. Endi parolni terib, ochib ko'rib. Xo'sh, ichiga kirib ko'ramiz. Kodimizni teramiz va gotov tugmasini bosamiz. Mana ko'rib turganlaringizdek, xo'sh, hozir mana rasmga oldi. Bemalol ishlatib ko'rishlaringiz mumkin. Yana bir narsa, bu programmani yaxshi tomoni xo'sh, buni telefondan udalit qilishni ham iloji yo'q, faqatgina boshida выключить qilib qo'yganimizni отключить qilsakgina faqat admin paneldan o'shandagina bu programma o'chadi. Mana hozir udalitni bosib ko'ramiz. Mana ko'rib turganlaringizdek, ushbu programma o'chmaydi. Faqatgina admin paneldan kirib, administrator paneldan kirib o'chirsa o'chadi ushbu programma. Boya aytib o'tganimdek, ushbu programmani bizning veb saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida selkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, uzandroid kanalining videolari sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Uzandroid kanalining videolariga like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.